Sepilgan, полностью sepilgan detal bilan sepilmagan detal mana shunaqa ajralib qoladi. Qaranglar, chap tomoni sepilgan mana. Стойка sepilmagan. И bu yog'i toza. Oldi orqa eshiklar toza. Karnizda maytada пятно si bor mana. Kichkina пятно. Shuni ham ko'rsatib beryapti. Assalomu alaykum hammaga. Кузовщик, mashina purish ustalarimiz uchun ancha tanilib ketgan fonarimiz, ультрафиолет fonarimiz yangicha breloklar bilan kelgan. Hop. 6 ta diodi bor mana. Katta объем larni ham olib beradi. Xudo xohlasa, зарядное устройство, hamma yo'g'i komplekti chiqadi. Yaxshi ishlab, xizmat qilib beradi. Buni ishlash videolarini ham chiqardik. Narxini ancha sezilarli darajada tushirib, arzon qilib qo'ydik. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.